Так далее, TikTok tagi bolalar. Короче, qo'llaring mana shunday qilsalaring, har bittang 2000 payonet yo 5000 payonet qilib beraman. Faqat mana shunaqa qilib video jo'natasizlar, tamom. O'zga yurtda yurganimga kulmang, og'a. Qaysi nodon bir necha bor taniqdi. Mayli sizlar bizdek sarson bo'lmang, og'a. Musofirlik nonini yesak nima qildi? Rizqimizni sochgan ekan uzoqlarga, terib halol yurdik tushmay tuzoqlarga. Somonxona yo'lin ayting buzoqlarga. Musofirlik nonin yesak nima qildi? Biz vatandan yuz burmadik. Biz vatandan yuz burmadik, burmaymiz ham. Dushman kelsa jim kuzatib turmaymiz ham. Sizlar kabi yurtdoshni kam ko'rmaymiz ham. Musofirlik nonin yesak nima qildi? Vatanida yurib harom topganlar bor, do'stim deya oyoqlarin chopganlar bor. Shu vatanda yashab uni sotganlar bor. Musofirlik nonin yesak